Assalomu alaykum, qo'zi qo'chqor, barraqo'y ishqibozlari. Mana Hazrati Umar xonadonlariga yana o'sha arzonchi barraqo'ylariga keldik. Xudo xolasa akalar, bu qo'ylarni muntazam hamma yo'g'ini aytib o'tish uchun iltimos bitta like, bitta подписка bosib qo'ysalaring, har doim ololmay qolgan taqdirlaringda ham birinchi bo'ylab sizlarga yetib boradi. Xudo xolasa bir kunma bir kun hamma qo'y olg'isi keladi, mol olg'isi keladi. Shu arzonchi Umarxonga aytasizlar. Umarxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Umarxon, qo'zilaringiz nechta dona? 8 dona, bitta qo'chqor, 7 ta sovuq. Ha, 8 dona, bittasi qo'chqor, 7 tasi sovliq. Umarxon, manaqa chudangchi qo'yiladi. Akalar, qo'yni qaranglar mana. 2025-yilda oxirgi barra qo'zilari mana. Mana akalar. Bo'ldi Umarxon. Umarxon. Yo'q, Ha, qo'chqor. Umarxon. Uka, bu zot qanaqa zotdan? Edilboyskiy qirg'iz qo'yiladi. Edilbayz qirg'iz qo'ylaridan ekan. Quloqlari butun. Hammasi yeb ichishlari zo'r ekan. Umarxon, bo'ladi uka, haligi gap cho'zib, haligi qilaverish kerak yo'q. Buni narxlarini ayting, 8 donani bir joyga olganga qanchadan berasiz? 2 milliondan berib yuboraman. 2 milliondan? 200 dollardanmi? 200 dollardanmi, 2 milliondanmi? 200 dollar. 2 milliondan dedingiz-ku. 2 million emas Umarxon. Men obunachilarim like, подписка bosib qoldi. 19 dan berasiz uka. Nima deysiz? 1 million 900 mingdan berasiz uka. Nima deysiz? Berib yubordim. Baraka. Доставка lari qaygacha? Farg'ona, Andijon, Toshkent bo'ylab ketaveradi. Uchta. Andijon, Farg'ona, Toshkent. Ha, Andijon, Farg'ona bo'ylab bepul ekan доставка lar. Shu narxni ichidagi 1 million 900 dan ularga yetib bor ekan donasi. Qo'ylar 3 oylik. 2-3 oylik. Bor, nechida o'qiyapsiz? 2 5. Qo'lni bering. Umarxon, 19 dan barakami? Baraka. Telefon qilganga 19 dan hammasi bir joyga ketdi. Hurmatli obunachilar, bor baraka. Bitta like, Kuzatganlaring uchun bitta rahmat. otangga rahmat deb qo'yishsa, Bitta like, bitta otangga rahmat deb qo'yishsa, yana mana qo'ylarga yetib borar ekan.